Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatib va mo'jizalar o'z-o'zicha sodir bo'lmaydi. Bolalikda eshitgan ertaklarimiz, doston va kuylarga jo bo'lgan o'sha obod manzillar, xalqning farovon turmushi bizning turmushimizdagi afsonalarimiz emas, balki bugungi kunimizdagi haqiqatga aylanib bormoqda. Balki bu gaplar siz uchun biroz balandparvozlik tuyulishi mumkin, ammo bo'layotgan o'zgarishlar o'sha xayollardagi orzularning ushalayotganidan darak bermoqda. Bugun respublikamiz miqyosida obod mahalla va obod qishloq, obod markaz dasturlari ham mubolag'a bilan aytganda o'sha mo'jizalarning bir ko'rinishi. Bunga dastur doirasida olis va tabiiy iqlim sharoiti og'ir hududlarda amalga oshirilayotgan xalqona bunyodkorlik ishlari yaqqol misol bo'la oladi. Demak, bugungi ko'rsatuvimizda Andijon viloyatida olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari haqida hikoya qilamiz. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ilgari surilgan inson qadri tamoyili asosida chekka qishloqlarda ham fuqarolarga qulay shart-sharoitlar yaratib berish borasidagi ishlarga alohida e'tibor qaratish maqsadida obod qishloq, obod mahalla dasturlari bo'yicha Andijon viloyatida 9 ta yo'nalishda o'tgan 2022 yilda 370 milliard so'm mablag' hisobidan muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarini rivojlantirish maqsadida qurilish, ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Ushbu mahallalar obod bo'lib, uzoq yillardan buyon qiynab kelayotgan muammolari barham topdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Og'ir hudud sifatida tanlab olingan viloyatning yana 32 ta mahallalarida esa keng ko'lamli ishlar olib borildi. Mazkur mahallalarga barcha manbalar hisobidan 632,9 milliard so'm mablag' ajratildi. Natijada yangi maktablar, maktabgacha ta'lim muassasalari, sog'liqni saqlash obyektlari bunyod etilib, mavjudlari joriy ta'mirdan chiqarildi. Ichimlik suvi tarmoqlari tortilib, yangi yo'llar qurildi. Albatta, hududlarda qilinayotgan ishlar reja loyihalar asosida olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yildagi PQ 3502 son qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyatida 2022 yilda jami 5 ta shahar va tumanlarida markazlarni bosh rejalarini ishlab chiqish rejalashtirilgan. Bulardan Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumanida Qorasuv shaharchasi, Andijon tumanining Gulobod shaharchasi, Buloqbosh tumanining Andijon shaharchasi, Baliqchi tumanining Chinobod va Xo'jobod shaharchalarini bosh rejalari hamda batafsil rejalashtirish loyihalari bilan birga UZ shaharsoz Litiyduk tomonidan ishlab chiqilishi belgilangan. Ushbu dastur asosida 2022 yilda dasturga kiritilgan shaharlar UZ shaharsoz Litiyduk tomonidan to'liq ishlab chiqilib, 2022 yil dekabr oyida Raksda o'tkazilib, hozirda shahar va tumanlarda foydalanish uchun berilgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 31 iyuldagi 639 son qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyatida 2022 yilda 7 ta mahalla fuqarolar yig'ini, ya'ni Marhamat tumani, Ershim mafiyasi, Oltinko'l tumani, Suv yulduzi mafiyasida, Xo'jobod tumani, Shahrinsoy mafiyada, Qo'rg'ontepa tumani, Sutkon mafiya, Shahrixon tumani, Vaxim mafiya, Ulug'nor tumani, Mingbuloq mafiyasi, Izboskan tumani, To'rtko'l mafiyalarida bosh reja hamda batafsil rejalashtirish loyihalari ishlab chiqilishi belgilangan. Ushbu 2022 yilgi dasturga kiritilgan 7 ta mahalla fuqarolar yig'inining undoshgan hududlari bilan birga qishloq qurilish loyiha MCC tomonidan batafsil rejalashtirish loyihalari ishlab chiqilib, shahar va tumanlarga foydalanish uchun topshirildi. Yurtimizda keyingi 3-4 yil mobaynida bunyodkorlik va yaratuvchilik qurilish ishlari yanada rivojlandi. Xususan Andijonda ham keng ko'lamda qurilish, bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, mamlakatimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Andijon ham katta qurilish maydoniga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Viloyatning shahar va qishloqlarida ijtimoiy hamda iqtisodiy obyektlar bilan birga aholini uy-joy bilan ta'minlash maqsadida zamonaviy loyihalar asosida barcha qulayliklarga ega shinam, eng muhimi arzon turar joy binolari qad rostlamoqda. Natijada shahar va qishloqlar qiyofasi tubdan o'zgarib, xalqimizni baxtli yashashlari uchun barcha imkoniyatlar yaratilmoqda.
O'tgan 2022-yilda investitsiya dasturiga asosan viloyatda 158 ta obyektlarda qurilish, bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Buning natijasida yangi ijtimoiy soha obyektlari bunyod etildi. Suv tarmoqlari tortilib, yangi yo'llar qurildi. Meliorasiya va irrigatsiya tizimi yaxshilanib, daryo qirg'oqlari mustahkamlandi. Eng muhimi, maktabgacha ta'lim tashkilotlari, umumta'lim maktablari, jismoniy va sport, sog'liqni saqlash, madaniyat va san'at muassasalari singari qator obyektlar va hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga doir investitsion loyihalar qurilib, foydalanishga topshirildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-2024 yillarda O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 98-son qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyatida jami 158 ta obyekt bo'lib, shundan 36 tasi 2021-yilda o'tuvchi obyekt hisoblanadi. Shulardan 23 ta obyektimiz 2023-yilga o'tuvchi hisoblanadi. 2022-yilda 122 ta obyektlar yangitdan boshlanib, foydalanishga topshirilgan. Ushbu topshirilgan obyektlar ijtimoiy va iqtisodiy obyektlar hisoblanadi. Yakunlangan 2022-yil inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida belgilangan asosiy vazifalarning ijrosini ta'minlash albatta inson va uning manfaatlari uchun qaratilgan. Ta'kidlash joizki, yurtimizda imkoniyati cheklanganlar kuchli ijtimoiy himoyaga olingan bo'lib, ular ham jamiyatimizning faol a'zolari hisoblanadi. Nogironligi bo'yicha davolash va malakali tibbiy xizmat ko'rsatish borasida esa aniq chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Viloyatning Andijon tumanida joylashgan Botaqora Muruvvat nogironligi bo'lgan erkaklar internat uyida davolanayotganlar uchun yanada qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida investitsiya dasturiga asosan qurilish, bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Aslida imkoniyati cheklanganlarni ijtimoiy himoya qilish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlariga aylangan. Davlatimiz rahbari tomonidan muruvvat uylarida yashovchilarni sog'lomlashtirish, ularga yetarli shart-sharoitlar yaratish va shu joyda faoliyat ko'rsatayotgan tibbiyot xodimlari hamda tarbiyachilarni rag'batlantirishga ham alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Bunga javoban soha xodimlari o'zlariga yuklatilgan vazifani sidqidildan ado etmoqdalar. Ayni paytda mazkur muruvvat uyida yashovchilar davlatimiz tomonidan ijtimoiy himoyaga olinib, ular uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Mamlakatimizda har bir insonga bo'layotgan har bir fuqaroyni davlat va jamiyatda e'tiborsiz qoldirmasligi oxirgi yillarda bizni Botaqora muruvvat uyimizda bo'layotgan ijobiy o'zgarishlar buni yorqin isbotidir. Keyingi 3 yil ichida muassasamizga 14 milliarddan ziyod davlat investitsiya dasturi asosida mablag' ajratildi. Buning natijasida 7 ta binoimiz mukammal qayta ta'mirlandi. Vasiylikka olinganlar uchun yangi zamonaviy sport maydonchasi qurildi. 2 qavatli tibbiy bo'lim binosi qurildi. Tibbiy bo'lim binomizda zamonaviy fizioterapiya, laboratoriya, stomatologiya xonalari tashkil etildi. Bu xonalar zamonaviy EKG, UZI va fizioterapik va tashxis jihozlari bilan jihozlandi. Buning natijasida ko'rsatilayotgan tibbiy ijtimoiy xizmatlar sifati oshirildi. Tibbiy ko'riklar zamonaviy dastgohlar yordamida olib borilyapti. Bunday ko'rsatilayotgan shart-sharoitlar natijasida muassasamizda xizmat ko'rsatuvchi 228 ta xodimlar hammamiz ko'rsatilayotgan e'tiborlardan shunday yuqori shart-sharoitlardan juda ham xursandmiz. Ta'kidlanganidek, investitsiya dasturiga asosan qator ta'lim muassasalari, maktabgacha ta'lim muassasalari, tibbiy maskanlar qurilib, foydalanishga topshirildi. Andijon shahridagi mazkur umumta'lim maktabi ana shunday obyektlardan biri. Bilim maskani quruvchilar tomonidan sifatli tarzda barpo etildi. Biz 2022-yilning may oyida Andijon shahri Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 1680 o'rinli maktabini tender asosida yutib oldik va bu yerda qurilish ishlari olib borildi. Hozirgi kunda qurilish ishlari o'z yakuniga yetdi va biz O'zbekistonda ishlab chiqarilgan zamonaviy qurilish materiallari asosida bu maktabni to'liqonli o'z nihoyasiga yetkazdik. Hozirgi kunda bu yerda so'nggi pardozlash ishlari olib borilmoqda. Ushbu maktab qiymati 24 milliard 801 millionni tashkil etadi. Biz bu maktabda 3 smenada ish tashkil etdik. Bu maktabimiz 150-200 nafar ishchi ishladi. Biz loyihada belgilangan to'liqonli sifatli ishni o'z vaqtida bajardik. Keyingi yillarda viloyatlarda ham
7, 9, 12 ve 16 kavatli uy-joylar, bino ve inşaatlar bunyod etilmoqda. Bunday binolar Andijonda ham barpo qilinyapti. Aholini uy-joy bilan ta'minlash maqsadida viloyatda o'tgan yili jami 237 ko'p qavatli uy-joylar qurildi. Mazkur ko'p qavatli uy-joylar zamonaviy arxitektura loyihalari asosida qad rostladi. Bularning natijasida yurtdoshlarimiz yangi xonadon egalariga aylandilar. Albatta, qurilish ishlari olib boriladigan maydonlar auksion orqali tadbirkorlar tomonidan yutib olinib, amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 14 fevral kuniga 71 son qarori ijrosini ta'minlash maqsadida hududdagi mavjud bo'sh yer uchastkalarini onlayn auksion savdolariga chiqarish belgilangan. Shunda hozirda Andijon viloyatida qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini yer elektron avtomatlashtirilgan axborot tizimi orqali auksion savdolariga joylashtirildi. Hozirda ushbu joylashtirilgan auksion savdolariga qo'yilgan yer maydonlarimiz tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun tadbirkorlar uchun auksion sotuvlarga qo'yilgan. Hozirgi kunda Andijon viloyatida jami 2785 ta 113 gektar yer maydonlarimiz auksion savdolariga joylashtirilgan. Shundan 440 tasi auksion savdolar orqali sotilganligi va tadbirkorlarimiz qurilish ishlarini amalga oshirish uchun belgilangan tartibda ishlarni amalga oshirmoqda. Ushbu hududda auksion savdolariga chiqqan yer maydonlarimiz nafaqat tadbirkorlik qilish uchun balki ko'p qavatli uy-joylar qurilishi uchun ham ajratilgan. U yerlarda unumli foydalanilmoqda. Masalan, Andijon tumanida hozirgi kunda 440 ta yer maydonlarimiz auksion savdolariga qo'yilib, 44 gektar yerlarga qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Hamda Asaka tumanida 298 ta yer maydonlar auksion savdolariga qo'yilgan. Ularda ham hozirda qurilish ishlari boshlangan. Xo'jobod tumanida 225 ta, Jalaqadoq tumanida 247 ta yer maydonlari ham auksion savdolariga qo'yilgan. Hamda Andijon viloyatida auksion savdolari orqali yutilgan yer maydonlarimizda tadbirkorlarimiz tomonidan qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Andijon viloyatida Yangi Andijon massivida 2022 yil davlat dasturiga ko'ra 74 ta uy, 1962 xonadonli ko'p qavatli kvartiralar qurilishi rejalashtirilgan. Ushbu rejalashtirilgan 74 ta xonadonli uylardan 34 tasi 2022 yilning o'zida qurib bitkazilib, foydalanishga topshirildi. Ushbu uylarning 40 tasi 2023 yilda qurib bitkazilishi rejalashtirilgan. Shahar va tumanlarda 2022 yil davlat dasturiga ko'ra 91 ta uy qurilishi rejalashtirilgan. Shulardan 62 tasi 2022 yilning o'zida qurib bitkazilib, foydalanishga topshirildi. 31 ta uy joylarimiz 2023 yilda foydalanishga topshirilish maqsad qilingan. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan izchil islohotlar, qilinayotgan sa'y-harakatlarning barchasi yurtdoshlarimizning yaxshi yashashlari, xalqimiz farovonligi, bir so'z bilan aytganda, inson va uning manfaatlari uchun xizmat qiladi. So'nggi yillarda Andijon viloyatida aholi bandligini ta'minlash va ularning daromadlarini oshirish, ishlab chiqarish quvvatlarini ko'paytirish va mustahkamlash borasida ko'plab yirik loyihalar amalga oshirildi. Albatta, ana shunday loyihalarni ishga tushirishda hamda hududlarning kompleks rivojlanishida investitsiya muhim rol o'ynaydi. Viloyatning hududiy investitsiya dasturi asosida 2022 yilning o'zida 11.4 trillion so'mlik 510 ta loyiha amalga oshirilishi hisobiga 38 mingdan ziyod yangi ish o'rinlari yaratish ko'zda tutilgan edi. Natijada 518 ta loyiha amalga oshirildi. Yangi yil arafasida esa umumiy qiymati 2.9 trillion so'm bo'lgan jami 54 ta loyihalar ishga tushirilib, 6 mingdan ziyod yangi ish o'rinlari yaratildi. Mazkur loyihalar asosan mashinasozlik, tekstil va to'qimachilik, qurilish va oziq-ovqat sanoati tarmoqlarida amalga oshirildi. 2022 yilda jami 680.8 million dollar, shundan 573.5 million dollar bo'lgan sanoat mahsulotlari eksportini amalga oshirish rejalashtirilgandi. Viloyatda 750 million dollar miqdorida mahsulotlar eksport qilindi. Yillik reja 120% bajarildi. O'tgan yilga nisbatan 125 million dollardan ortiq mahsulot eksport qilinishiga erishildi. 2023 yilda bu ko'rsatkich 1 milliard dollarga yetkaziladi. Viloyatda 267 korxona birinchi marta eksportga jalb qilindi va 12 turdagi yangi mahsulot ilk bor eksportga yo'naltirildi.
Eksport geografiyası 7 devletke kengeyip, İspanya, Gollandiya, Makedonya, Slovakiya, Büyük Britanya, Tayvan, Birleşken Arap Amirligi jami hozirda 53 devletni tashkil qilmoqda. Mazkur chora tadbirlarining bajarilishini birgina Jalaquduq tumani misolida ko'radigan bo'lsak, tashqi va ichki investitsiyalarni jalb qilish hisobiga 22 loyiha hayotga tatbiq etilishi rejalashtirilgandi. Eng muhimi 2000 dan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratish ko'zda tutilgan. Biz Jalaquduq tumanimizda İctimai-iqtisodiy rivojlantirish maqsadida oldimizga juda katta maqsadlar qo'yganmiz. Chunki dasturimizda 107 milliard so'm investitsiya dasturini amalga oshirishimiz biz reja oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Shundan 1803 ta ish o'rin yaratish maqsadida hozir ushbu kunga kelib 17 ta loyihamiz amalga oshirildi. Qolgan 5 ta loyihamiz xudo xohlasa 22 ta dasturimizni to'liq ishga tushirib yakunlaymiz. 2023 yil yozda yangi dasturlar shakllantiryapmiz. Bundan maqsad biz xalqimizni rozi qilish xalqning sharoitlarini yaxshilash maqsadida eng muhimi ular bilan ish bilan ta'minlash. Yoshlar daftari, ayollar daftari, ishsiz yoshlarni shu ish bilan ta'minlash maqsadida yirik-yirik onlarni yana rejalashtirmoqdamiz. Mazkur ishlab chiqarish ana shunday istiqbolli korxonalardan biri. Tadbirkorlarga yaratilgan imkoniyatlar tufayli barpo qilingan ushbu ishlab chiqarish quvvati qisqa muddatda ishga tushirildi. Xitoydan zamonaviy dastgohlar olib kelib o'rnatildi. Loyihani to'liq ishga tushirish uchun 10 milliard so'm mablag' sarflandi. Hozirda oyiga korxonada bir necha turdagi trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarib, qator Yevropa va Osiyo davlatlariga eksport qilinmoqda. Korxonamizda shu kungacha 30 million dollardan ziyod eksportni amalga oshirdik. Asosan eksportimiz Qirg'iziston, Qozog'iston va Rossiya davlatlariga 15 xil turgacha bo'lgan mahsulot turlarini ishlab chiqarmoqdamiz. Bundan tashqari tumanimiz yoshlariga va ayollariga qo'shimcha yana ishchi o'rin yaratish maqsadida tumanimizdagi Tuyalas mahalla fuqarolar yig'inida yana 150 ishchi o'rinlik korxonani yaratyapmiz. Hozirgi kunda u yerda zamonaviy dastgohlarni olib kelib, shularni o'rnatishlari amalga oshirilyapti. Korxonada ish sifatiga alohida e'tibor qaratiladi. Bu borada turkiyalik mutaxassislar bilan yaqindan hamkorlik qilinmoqda. Asosiysi, tikuvchi opa-singillarimiz va ishchi xodimlar o'z ishiga ijobiy yondashib, vazifalarini mas'uliyat, yuksak talab bilan bajarmoqdalar. Albatta, intizom bor joyda qut baraka bo'ladi. Shundan bo'lsa kerak, korxonada ish unumi yuqori, erishilayotgan yutuqlar zalvorli. Boshlanishida ishchi xodim bo'lib ishga qabul qilinganman. Shunda bir 3-4 oy mobaynida chevarchilik bilan shug'ullanib, mahoratim oshib, mana patog master bo'lib saylandim. Hozircha qo'limda 20 ta ishchi qizlarim bor. Bu kızlarımı, kıyan işlerini tekşiremiz. Bizi mahsulatımız ekspert bo'lgani uchun ishchi sifatiga chiroyli qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Bizda ko'p turli xil mahsulotlarimiz bor. Bu tekstilimizda erkaklar uchun va ayollar uchun bir necha xil turdagi mahsulotlarni ishlab chiqaramiz. Lekin ishimizdan mamnunmiz. Men bu yerga ishga kirganimda mana 1 yildan oshdi. 1 yildan oshgan bo'lsa shu keng yorug' joylarda ishlayapmiz. Bor yo'q mana changlar, toza, pokiza, hamma ishlarimiz yaxshi. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan materiallar, mana O'zbekistonda ishlab chiqarilgan tamg'alarni qo'yib chiqamiz. Chetga eksport qilinadigan ishlar, oyliklarimiz yaxshi. Bu yerda ishlayotganimdan faxrlanaman. Farzandlarimizni mana uylab joylayapmiz, ularga to'ylar qilyapmiz. Ba'zida birgina hayotiy haqiqatning o'zi butun boshli elning istak va umidini ifodalaydi. Shu ma'noda Andijon viloyatidagi bugungi real manzara odamlar orzu va istaklarining ro'yobini ifodalab turibdi. Ushbu bunyodkorliklar tub mohiyati zamirida bot-bot takrorlash zarur. Aholi turmush tarzini yaxshilashdek ezgu maqsad mujassam. Bunyod etilayotgan, obod bo'layotgan ushbu uylar, maskanlar, umuman bunyodkorlik ishlarimiz xalqimiz manfaatlariga yanada to'liq xizmat qilishi uchun qolaversa ushbu inshootlar mamlakatimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. Biz esa xuddi shu nuqtada bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.